İnternette ko'pincha mana bunaqa savollarni ko'rib qolaman. Dinozavrlarni ko'zingizlar bilan ko'rmagansizlar-ku, ular yashaganini qattan bilasizlar. Agarda ularning suyaklari topilgan bo'lsa, nega o'sha suyaklar chirib ketmagan? Nega o'sha dinozavrlarning suyaklari chirmaydigan holatga tushgan bo'lsa, hozirgi hayvonlarning suyaklari chirib ketadi? Xullas, ko'pchilik odamlar dinozavrlar mavjud bo'lganligiga aslida ishonmas ekan. O'zim hayron bo'lganman. Bir marta so'rovnoma o'tkazganimda ham dinozavrlar yashaganmi, nima deb o'ylaysiz deganimda 70% ha deb javob bergan, 30% yo'q deb javob bergan. Ana shundan keyin mana shu mavzuga aniq javob berishimiz kerakligini tushunib qolganman. Albatta, video ko'rinishida. O'zi internetda dinozavrlar haqida bo'lar bo'lmas ma'lumotlar bor va ishonarli ma'lumotlar ham bor. Va ba'zi bir odamlarga ana shu argumentatsiya qilingan ishonarli ma'lumot yetarli ishonish uchun, ba'zi birlar esa tish tirnog'i bilan yo'q, ular bo'lmagan deb baribir yopishib olishadi. Bugun sizlar bilan shuning uchun dinozavrlar rostdan bo'lgan yoki bo'lmaganligi, ular qana qilib yashaganligi, nima sababdan qirilib ketganligi va hozirgi paytda ham yashayotgan dinozavrlar haqida gaplashamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman, Farizazavr boss. Keling, dastlab dinozavr atamasi qayerdan kelib chiqqanini birinchi bo'lib ko'rib chiqamiz. Chunki odamlar oldindan bilmagan ku dinozavrlar mavjud bo'lganligini. Bu ma'lumot qaysidir paytda aniqlanib qolgan. Dinozavr atamasi yunonchadan olingan bo'lib, deinos, ya'ni qo'rqinchli va sauros, kaltakesak degani. Ushbu atama 1842-yilda yo'qolib ketgan sudralib yuruvchilarning qoldiqlarini o'rgangan britaniyalik paleontolog Sir Richard Owen tomonidan kiritilgan. Qadimda odamlar dinozavr suyaklarini yirik dev odamlar suyagi deb o'ylashgan yoki bo'lmasa, sharqda ularni ajdar suyagi deb tasavvur qilishgan. Owenning dinozavrlar bo'yicha tadqiqotlari o'sha paytda Angliyaning janubida topilgan qoldiqlarga asoslangan edi. U iguanodon, megalozavr suyaklarini tekshirdi va ularning birlashgan tos suyagi va katta o'lchami kabi umumiy xususiyatlarga ega ekanligini payqadi. Shuningdek, u topilmalarni timsohlar, toshbaqalar va yo'q bo'lib ketgan sudraluvchilar bilan taqqosladi. Uning xulosasiga ko'ra, bu qoldiqlar hayvonlarning alohida guruhiga tegishli bo'lib, ular kaltakesak ham, qush ham emas, balki ularning orasidagi narsadir. Owen shuningdek setiozavr, tselidozavr va triceratops kabi boshqa ko'plab dinozavr turlari va avlodlarini tasvirlab berdi. Bundan tashqari, u dinozavrlar va qushlar o'rtasidagi o'tish shakli deb tan olgan Archaeopteryx qoldiqlarini o'rgandi. Xullas, u dinozavrlar va boshqa hayvonlarni orasidagi o'xshashlik va farqlashuvni tushuntirib bergan, harakat qilgan. O'zi yoshligimda dinozavrlarga rosa qiziqardim. Hamma mana shu triceratops, diplodok, tiranozavr, allozavr va hokazolarni hammasining nomini bilardim. Shunda rasmiga qarab. Yo'q, men masonlar tarafdan tarbiyalangan odam emasman. Shunchaki kitoblarni yaxshi ko'rardim dinozavrlar haqida. Dinozavrlar aslida o'zi kaltakesak emas, ammo kaltakesak timsohlar va toshbaqalar bilan bog'liq. Dinozavrlar o'zi triasdan bor davrigacha taxminan 165 million yil davomida yerda yashagan hayvonlar guruhi. Ularni shuncha million yil oldin yashaganini qattan bilasizlar. Buni ularni sizlar ko'rmagansizlar-ku. Qana qilib hisoblangan ularning yoshi deb hayron bo'layotgan bo'lsangiz yoki shunaqa savol beradiganlarni biridan bo'lsangiz, mana bu yerda video chiqarganmiz. Har bir biomaterial, ya'ni topilgan biomateriallar va qazilmalarni yoshni qanday qilib aniqlash haqidagi video. Maxsus texnologiya mavjud. Ana shu orqali har bir narsaning yoshini aniqlash mumkin. Video bor, ko'ringlar. Shu videoni ko'rganingizdan keyin ham agarda fikringiz o'zgargan bo'lsa, ha, fikrimiz o'zgardi, zo'r tushuntiribsizlar. Yordam berdi tushunish uchun deb izoh yozib ketsangiz xursand bo'lamiz. Demak, bekorga mehnat qilmaganmiz. O'zi ahamiyat bergan bo'lsangiz, mana dinozavrlar haqida video uchun ham kichkina dinozavrli rubashkamni kiyib keldim. Endi mavzuga qaytadigan bo'lsak, o'zi dinozavrlarning turli xillari mavjud bo'lib, ular qarg'adek bo'lgan mittigini mikroraptordan tortib, 4 avtobusga teng bo'lgan ulkan argentinozavrgacha bo'lgan. Bolalar bilan ssenariy yozayotganimizda o'zi prikol ko'payib ketdi haligi. Tiranozavr emas ekan eng katta dinozavr, mana argentinozavr bor ekan-ki,
razgon qilib tashladi-da, planetazavr, kosmozavr bo'lib ketdi. Dinozavrlar turli xil moslashuv va xatti-harakatlarga ega edi. Ba'zi dinozavrlar juda katta bo'lsa, boshqalari juda kichik, ba'zilarida patlar yoki shoxlari bo'lgan. Ba'zilari esa ucha olgan. Bir guruh dinozavrlar poda bo'lib yashasa, qolganlari yolg'iz yoki oila bo'lib yashashgan. Taxminan 66 million yil oldin dinozavrlar ommaviy qirilib ketmagunicha ular quruqlikdagi hukmron hayvonlar deb hisoblangan. Hozir 66 million yil o'rniga 66 yil oldin yashashgan devoribman. Tasavvur qilinglar, sovet davrida dinozavr bo'lgan bo'lsa hali. Tovarish dinozavr. Biroq dinozavrlarning bir guruhi haligacha ham tirik qolgan. Haligacha ham yashab kelyapti oramizda. Faris haqida emas gap. Lekin bu haqida sal keyinroq to'xtalamiz. Hozir esa keling, mana biz kinolarda ko'rgan dinozavrlarni bir ko'rib chiqsak. Masalan, tiranozavr. Dastlab yer yuzida yashagan eng dahshatli yirtqichlardan biri bo'lgan tiranozavr Rex yoki T-Rex haqida gaplashamiz. Bu dinozavrning uzunligi tumshug'idan dumining uchigacha hisoblanganda 12.3 metrdan 13.2 metrgacha yetishi mumkin bo'lgan. Uning vazni esa 8 tonnagacha. Balandligi esa tik turgan paytida 5.1 metrdan oshadi. T-Rexning tezligi soatiga 32 km bo'lgan. O'zimni hozir xuddi qanaqadir jangchini e'lon qilayotgandek his qilyapman. T-Rex 32 g'alaba, 3 martalik chempion. Mayli. T-Rex yirtqich hayvon bo'lib, u asosan tirik hayvonlarni ovlagan va go'sht bilan oziqlangan. Lekin Tiranozavr Rexning o'ziga xos bo'lgan va boshqalar uni shu uchun masxara qiladigan bitta xususiyati bo'lgan. Bu uni mamnaqa qo'lchalari qisqa. Uning qo'llari butun tanasining qolgan qismiga nisbatan nomutanosib ravishda kichkina. Shuning uchun u juda ko'plab memlar qahramoniga aylangan. Masalan, mashhur memlardan biri tiranozavrlar hech qachon bir-birini quchoqlay olmagan, bosh bilan bir-biriga urilganda achomlay olmagan bir-birini. Triceratops. Yana bir yirik dinozavrlardan biri bu janob Triceratops. U seratopsianlar deb ataladigan dinozavrlar guruhiga mansub bo'lib, ularning boshlarida shoxlari va tojga o'xshash burmasi bor. Triceratops Shimoliy Amerikada yashagan. Qiziq, u demokrat bo'lganmikan yoki respublikanistlarga tegishli bo'lganmi? Shoxlar va burmalar mudofaa, yaxshi eshitish va aloqa uchun ishlatilgan. Triceratops to'rt oyoqli o'txo'r bo'lib, asosan paparetniklar, sikadalar va palmalar kabi past o'sadigan o'simliklarni iste'mol qilgan. Uning uzunligi 9 metrgacha va og'irligi 12 tonnagacha yetgan. Triceratopslar poda bo'lib yashagan va oziq-ovqat va suv topish uchun mavsumiy ravishda ko'chib yurgan bo'lishi mumkinligi taxmin qilinadi. Triceratops eng mashhur dinozavrlardan biridir. Chunki uni 50 dan ortiq bosh suyagi, shuningdek qisman skeletlari va teri namunalari topilgan. O'txo'r dinozavrlardan yana biri bu stegozavr. U Yura davrida taxminan 145-155 million yil oldin yashagan. U o'zining orqa tomonidagi o'ziga xos plitalari va dumidagi tikonlari bilan mashhur. Ular ana shu tikonlarini o'zini himoya qilish yoki termoregulyatsiya uchun ishlatgan. Stegozavr tumshug'i va tishlari bilan past o'sadigan o'simliklarni iste'mol qiladigan o'txo'r hisoblanadi. Uning uzunligi 9 metr va og'irligi 12 tonnagacha yetishi mumkin. Stegozavr qoldiqlari Shimoliy Amerika va Portugaliyada topilgan. Brachiozavr. Stegozavr yerda mayda o'simliklar bilan oziqlangan bo'lsa, brachiozavr deb nomlanuvchi dinozavr baland daraxtlarning barglari bilan oziqlangan, ya'ni bo'yi uzun bo'lgan. Bu tur Shimoliy Amerikada so'nggi Yura davrida taxminan 150-154 million yil oldin yashagan. Bu quruqlikdagi eng katta va eng baland hayvonlardan edi. Uning to'rtta oyog'i bo'lgan, lekin T-Rexdan farqli ravishda uni oldingi oyoqlari orqa oyoqlardan uzunroq edi. Taxminan jirafnikiga o'xshash. Brachiozavrning uzunligi 18 dan 22 metrgacha bo'lgan. Og'irligi esa 28.3 dan 46.9 tonna oralig'ida edi. Mana maktabda o'qigan paytimda 5-sinf bo'lganimda 9-sinflar menga o'sha brachiozavrdek ko'ringan. U ustimdan qanaqadir
dinozavrlar o'tib ketayotgandek bo'lgan koridorda. Bundan tashqari uning bosh suyagi tepasida burun teshiklari bor edi. Bu uning nafas olishiga yoki salqinligini saqlashiga yordam bergan deb hisoblanadi. Brachiozavr birinchi marta amerikalik paleontolog Elmer S. Riggs tomonidan 1903-yilda Koloradoda topilgan qoldiqlarga asoslangan holda tasvirlangan va yana bitta mashhur dinozavrimiz bor. Ko'pchilik T-Rex bilan uni adashtirib yuborishadi. Uning ismi Allozavr edi. Allozavr 145-155 million yil avval so'nggi yura davrida yashagan yirik yirtqich dinozavr. Bu o'z davrining eng keng tarqalgan va xavfli yirtqichlardan biri bo'lib, Stegosaurus va Sauropodlar kabi o'txo'r dinozavrlarni ovlagan. Uning arsenalida kuchli tishlash qobiliyati, o'tkir tishlari va qo'llari va oyoqlarida uzun tirnoqlari bo'lgan. Allozavrning o'lchamlari kichikroq edi T-Rexga qaraganda. Uning og'irligi 2 tonna bo'lib, uzunligi 10.5 metr bo'lgan. Ammo ba'zi topilmalarda 12 metrga yetganlari ham bo'lgan. Tana uzunligining yarmi yaxshi rivojlangan dumdan iborat bo'lib, Allozavr barcha terapod dinozavrlari singari 2 oyoqda harakatlangan. Agar bilgan bo'lsangiz, O'zbekiston hududida ham dinozavr topilgan. 2021-yil sentyabr oyida Yaponiyalik Tsukuba universitetining tadqiqotchilari Qizilqum cho'lida, ya'ni O'zbekiston hududida ba'zi bir qoldiqlarni topishgan. Ana shu qoldiqlarni ustida tadqiqot o'tkazishgandan keyin aniqlashsa, bu bir dinozavrning noma'lum turi ekan. Ana shundan so'ng u O'zbekistonning hududida topilgani uchun uning nomini Ulug'bek zavr deb qo'yishdi. Ulug'beklar haligi Bekzod akalarga o'xshab kuch-qudrat sizlarga. Hayvonning yoshi 90 million yil deb taxmin qilingan. Ushbu tur Ulug'bekazavr Uzbekistanensis deb nomlangan bo'lib, u 15-asrning taniqli astronomi va matematika Mirzo Ulug'bek sharafiga nomlangan. Ulug'beklar baribir kuch-qudratsizligi. U Karcharodontozavrlar deb ataladigan dinozavrlar guruhiga mansub bo'lib, ular katta tishli akula turiga o'xshash edi. Taxminan 7.5-8 metr uzunlikda va 1 tonnadan ortiq og'irlikda bo'lib, u o'z yashash joyidagi boshqa yirtqichlardan ancha kattaroq bo'lgan. Ammo Ulug'bekazavr qandaydir alohida jins va turga ega dinozavr ekanligini boshqa tadqiqotchilar shubha ostiga qo'yishgan va ular fotoalbomlarda xususiyatlarining yo'qligi sababli dinozavrni nomen dubium deb atashgan, ya'ni shubhali deb qo'yishgan. Fotoalbom deb u rasmli kitobcha emas. Fotoalbom deb mana shu dinozavrga tegishli barcha qoldiqlarni aytishadi. Ya'ni mana shu qoldiqlarning yig'ilmasi fotoalbom deb ataladi. Xullas, shuningdek, ular mana shu fotoalbom Karchadontozavr emas, Dromeozavr, ya'ni yirtqich boshqa bir dinozavrga tegishli ekanligini taxmin qilib ko'rishgan. Shuning uchun Ulug'bekazavrimiz qaysi dinozavrlar turiga tegishli ekanligini aniqlash uchun yana tadqiqotlar va topilmalar kerak bo'ladi. Endi agarda siz dinozavrlarning qoldiqlarini shu o'zingizni ko'zingiz bilan ko'rmoqchi bo'lsangiz, yoki masalan, muzeylarda qo'yilgan dinozavrlarning skeletlari soqqa qilish uchun yasalgan deb o'ylasangiz, yoki ana shu qo'yilgan suyaklar eshakning suyagi deb o'ylasangiz, sizga bir nechta juda ham yaxshi muzeylarni tavsiya qilmoqchiman. Masalan, AQShdagi Wyoming dinozavr markazi. Ushbu muzey tashrif buyuruvchilarga haqiqiy paleontologlar bilan muloqot qilish va hatto qazilma qazish va tayyorlashda ishtirok etish imkonini beradi. U dinozavr skeletlarning katta kolleksiyasiga ega, jumladan superzavr, triceratops va allozavrlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa Kanadadagi Royal Tyrrell Museum of Paleontology muzeyi. Ushbu muzey 1884-yilda birinchi albertozavrni kashf etgan Joseph Tyrrell sharafiga nomlangan. Unda 130 mingdan ortiq topilmalar, jumladan stegozavr, gargozavr va edmontozavr kabi ko'plab dinozavrlar mavjud. Bundan tashqari esa Field Museum, Chicago, AQShda joylashgan. Bu muzeyda hozirgacha topilgan eng katta va eng to'liq T-Rex bor. Shuningdek, unda Maximus ismli titanozavr va boshqa ko'plab dinozavrlar eksponatlari mavjud. Undan tashqari Londonda Natural History Museum degan muzey bor va u yerda ham juda ham katta kolleksiya mavjud. Agarda o'zimizning Osiyo haqida gapiradigan bo'lsak, men masalan Xitoyda o'qiganman va o'zi O'zbekistondan Xitoyga ketib o'qiydiganlar ko'p. Shuning uchun agarda qiziqsangiz, Zigong dinozavr muzeyi bor o'sha yerda. Ushbu muzey qazilma topilgan joyning tepasida
qurilgan bo'lib, u yerda 200 dan ortiq dinozavr skeletlari topilgan. Unda Mamenchizavr, Omeyzavr va Yangchuanozavr kabi Xitoyga xos bo'lgan ko'plab dinozavrlar namoyish etilgan. Agarda mana shu muzeylarda qo'yilgan suyaklar u soxta suyaklar desangiz, ya'ni yasama suyaklar desangiz, bir taraflama to'g'ri aytasiz. Nega? Chunki o'z o'ylab ko'ring, mana shu qimmatbaho dinozavr suyaklarini odamlar tegib yoki ko'rib yurish uchun mana shunday osib qo'yish to'g'ri ish bo'ladimi? Albatta, yo'q. Shuning uchun haqiqiy dinozavr suyaklarini ko'plarini maxsus ularni saqlash uchun sharoitlarga ega bo'lgan joylarda saqlashadi va odamlar bemalol ularni kelib ko'ra olishi uchun ularni nusxasini yasab qo'yishgan va muzeylarda taqdim qilib qo'yishgan. Va shundan keyin yana bitta savolingiz paydo bo'lishi mumkin. Nega o'sha paytlarga o'lib ketgan dinozavrlarning suyaklari hozirgacha saqlanib kelgan, hozirgi yashayotgan hayvonlarning suyaklari esa chirib ketadi va saqlanib qolmaydi? Gap shundaki, dinozavrlarning qoldiqlari topilgan joylarda maxsus tuproq mavjud. Ana shu tuproq mana shu suyaklarni chirib ketmasligi uchun yordam beradi. Ba'zi bir suyaklar esa dinozavrlarni lava bosgan paytda atrofi toshga aylanib, tosh ko'rinishida qolib ketgan. Shuning uchun ham chirib ketmagan. Undan tashqari esa yerga meteorit tushgan paytda tektonik plitalar buzilgandan keyin ba'zi bir dinozavrlar yer ostida qolib ketgan. Ana shu sabablarga binoan dinozavrlarning suyaklari saqlanib qolish imkoniyatiga ega bo'lgan. Hozirgi hayvonlarning suyaklari esa ochiq havoda yotadi va shu deb bemalol chirib ketaveradi. O'zi hozirgi hayvonlarning suyaklari ham juda sekin parchalanadi aslida. Va o'zi suyaklar yoki tez parchalanishi mumkin yoki sekin parchalanishi mumkin. Bu nimaga bog'liq? Shartga bog'liq. Suyaklar kollagen degan maxsus oqsildan yasalgan bo'ladi. Juda ham mahkam bir oqsilning turi va u parchalanishi uchun maxsus moddalar unga ta'sir ko'rsatishi kerak. Va shu deb ba'zi bir joylarda ana shu moddalar bor, ba'zi bir joylarda bu moddalar yo'q va shunga qarab suyaklar yoki sekin yoki tez parchalanadi. Endi bu savolga javob berib bo'ldik. Boshqa savol bor. Dinozavrlarning ko'rinishini qanday qilib biz mana shunaqasiga tasvirlab beramiz? Kaltakesaklarga o'xshab. Qattan bilamiz ko'rinishi o'shunaqa bo'lganligini. Yoki masalan boshqa savol, ular nima bilan oziqlanganini va qanday harakatlanganini qattan bilamiz. Nahotki tichrasam masonlar buni o'ylab topishgan. Javob quyidagicha. Dinozavrning skeleti va suyaklari uni ko'rinishini tiklashga imkon beradigan yagona materialdir. Qazilmalardan dinozavrning ko'rinishini tiklash uchun bir necha bosqichlar va omillar mavjud. Hozir u haqida gaplashamiz. Birinchi bosqich bu suyaklarning shakli va hajmini, ularning qanday bog'lanishini, shuningdek ular bilan bog'liq bo'lgan mushaklar tomonidan qoldirilgan izlarni o'rganishdir. Bu dinozavrning asosiy tana holatini, shuningdek uning vazni va balandligini aniqlashga yordam beradi. Ikkinchi qadam tosh qoldiqlarda saqlanib qolgan ter, patlar yoki sochlar kabi yumshoq to'qimalarga oid har qanday dalillarni izlashdir. Bu dinozavr tanasi qoplamining tuzilishi va rangini, shuningdek uning izolyatsiyasi va termoregulyatsiyasini aniqlashga yordam beradi. Ha, aytgancha, olimlar dastlabki oldin dinozavrlarda pat bo'lmagan deb o'ylashgan, lekin oxirgi tadqiqotlarga binoan ba'zi bir dinozavrlarni pat qoplagan, ba'zilari esa zirhli bo'lgani aniqlandi. 3-chi bosqichda esa dinozavrni uning tirik qarindoshlari yoki qushlar, timsohlar yoki kaltakesaklar kabi analoglari bilan solishtirishdir. Bu dinozavrning anatomiyasi, fiziologiyasi va xulq-atvorining ba'zi jihatlarini, masalan, metabolizm, nafas olish, ovqat hazm qilish, ko'payish kabi qazilmalardan bevosita bilish mumkin bo'lmagan narsalarni aniqlashga yordam beradi. 4-chi bosqich bu dinozavrning tashqi ko'rinishining funksionalligini tekshirish uchun kompyuter modellari yoki jismoniy modellardan foydalanish. Bu dinozavr qanday harakat qilgani, muvozanatlashgani, qanday ovlangani va himoyalangani yoki tashqi ko'rinishi bilan bog'langanligini baholashga yordam beradi. 5-chi bosqich esa bu rekonstruksiya jarayonida qolib ketgan bo'shliqlar yoki noaniqliklarni badiiy texnika yoki ijodkorlik yordamida to'ldirishdir. Bu mavjud ma'lumotlar yoki o'xshashliklar asosida bilimli taxminlar yoki dinozavrning vizual jozibadorligini oshirish uchun estetik tanlovlar yoki shaxsiy uslublardan foydalanishni o'z ichiga olishi mumkin. Ana taxmin qilishar ekan-ku deb
aytishga shoshilmang. Taxmin qilish faqatgina oxirgi bosqichda qo'llaniladi. Undan oldin esa, undan oldingi bosqichlarda dinozavr haqida anchagina ma'lumot yig'ib bo'lgan bo'lasiz. O'zi dinozavrlarni o'rganishni boshlaganimizga sal-pal 200 yil oshdi. Shuning uchun yaqin orada balki ularni ko'proq o'rganish uchun va maketlarni aniqroq yasash uchun yana qanaqadir yangi ma'lumotlar yoki texnologiyalar chiqib kelishi mumkin va buning hammasi faqatgina vaqt va bilim masalasi. Bo'ldi. Xo'p, shu tariqa dinozavrlar qanday ko'rinishda bo'lgani, qanday hayot kechirgani va ularning qoldiqlari qanday saqlanishi va topilish haqida ma'lumotga ega bo'lib bo'ldik. Endi ularning nega yo'q bo'lib ketganligi, nega qirilib ketganligi haqida turli xil nazariyalar va taxminlar ham mavjud. Hozir ularni ham ko'rib chiqamiz. Eng keng tarqalgan nazariyalardan biri bu Yer sayyorasiga tushgan meteoritdir. Alvarez gipotezasi deb nomlanuvchi bu nazariya 66 million yil avval Yerga diametri 10 kilometr bo'lgan tog'dek o'lchamdagi meteorit tushib, atmosferani gaz, chang va qoldiqlar bilan to'ldirib, iqlimni keskin o'zgartirganini ko'rsatadi. Ushbu nazariyaning asosiy dalili Krit paleogen qatlamida topilgan metal iridiyning g'ayrioddiy katta miqdoridir. Bu geologik chegara barcha dinozavrlar yashagan davrga mos tushadi. Iridium yer qobig'ida nisbatan kam uchraydi, lekin toshli meteoritlarda ko'proq bo'ladi. Bu ommaviy yo'q bo'lib ketishga yerdan tashqari obyekt sabab bo'lgan degan xulosaga olib keladi. O'zi olimlar yo'q bo'lib ketish hodisasini Meksikaning Yucatan yarim oroli qirg'og'idagi ulkan zarba krateri bilan bog'lay olganlarida bu nazariya yanada haqiqatga yaqinlashdi. Diametri taxminan 180 km, chuqurligi 20 km bo'lgan Chicxulub qanday o'qishni bilmadi. Xullas, mana shu krateri dinozavrlarning yo'q bo'lib ketishini tushuntirish uchun kattaligi va yoshiga mos keladi. Yana bir nazariya esa vulqon otilishi va iqlim o'zgarishidir. Katta miqyosdagi iqlim o'zgarishlariga sabab bo'lgan vulqon otilishi ham millionlab yillar davomida yer iqlimidagi asta-sekin o'zgarishlar bilan bog'liq bo'lishi mumkinligi va buning natijasida dinozavrlar qirilib ketganini tushuntiradi. Endi siz aytishingiz mumkin, nima? Mana shu deb hamma dinozavrlar qirilib ketganmi? Bittasi ham tirik qolmaganmi deb so'rashingiz mumkin. Bu dinozavrlarni qanday tushunishimizga bog'liq. Agarda siz dinozavr deganda ulkan, o'txo'r yoki yirtqich, yerda mana shunaqa qotib bo'lib yuradigan qanaqadir hayvonni tushunadigan bo'lsangiz, ha, ularni hammasi qirilib ketgan. Yoshligimda esimda bor, yoshim 5 deydi. Mashinada ketyapmiz, men o'sha dinozavrlarga qiziqishim ko'p edi. Kitoblarni o'qiganman, dokumental kinolarni, hujjatli kinolarni ko'rganman. O'sha payt mashinada ketyapmiz, ayamdan so'raganman: "Aya, a dinozavrlar qatta yashaydi deganlar-da, hal qirilib ketganini bilmaganman. Qatta yashaydi deb so'raganimda, sadiy dinozavrlar o'lib ketgan, qirilib ketgan deganlar-da" deb hayron bo'lganman. Men ularni O'zbekistondan tashqari qattadir hali ham yashab yurdi deb o'ylagandim. O'sha payt o'sha yoshimda. Rosa shok bo'lganman. Xullas, ammo agarda biz dinozavrlarning ajdodlarining barcha avlodlarini dinozavr deb hisoblasak, unda yo'q. Ularning barchasi hali qirilib ketmagan. Ko'pgina zamonaviy olimlarning fikri bo'yicha qushlar bu bor davrida paydo bo'lgan terapod sinfidagi patli dinozavrlardir. Ha, qushlar va dinozavrlarning umumiy ajdodlari mavjud. Ilmiy konsensusga ko'ra, qushlar mezozoy davrida paydo bo'lgan terapodli dinozavrlar guruhidir. Terapodlar ikki oyoqli yirtqich dinozavrlarning turli guruhi bo'lib, ular orasida Tyrannosaurus Rex, Velociraptor va Spinosaurus kabi taniqli turlar mavjud. Ma'lum bo'lgan birinchi qush Archaeopteryx 1860-yilda topilgan va sudralib yuruvchilar va qushlar o'rtasidagi o'tish davri qoldig'i sifatida tan olingan. U terapod dinozavrlari bilan ko'plab skelet xususiyatlari ega edi. Masalan, tos suyagi shakli, oyoq qo'llarining tuzilishi va ba'zi suyaklarning birlashishi. O'shandan beri ayniqsa Xitoyda patli dinozavrlarning ko'plab turlari topildi. Ushbu fotoalbomlarning ba'zilari ba'zi dinozavrlarning to'rt qanoti bo'lganligini ko'rsatadi. Qo'llari va oyoqlarida esa uzun patlari bo'lgan. Bu to'rt qanotli dinozavrlar zamonaviy qushlarning ajdodlari yoki ularning yaqin qarindoshlari bo'lgan bo'lishi mumkin. O'zi ilk qushlarning paydo bo'lishiga sabab bo'lgan evolyutsion hodisalarning ketma-ketligi, shuningdek, qushlarning parvozining kelib chiqib
chiqishi hali ham bahsli. Biroq qushlar va dinozavrlar arxozavrlar deb ataladigan sudralib yuruvchilarning kattaroq guruhiga mansub umumiy ajdodga ega ekanligi aniq. Arxozavrlarga timsohlar va pterozavrlar, uchuvchi sudralib yuruvchilar kiradi. Arxozavrlarning umumiy ajdodi taxminan 250 million yil oldin yashagan. Shuning uchun qushlar nafaqat dinozavrlarning ajdodi yoki qarindoshi deb hisoblanadi. Ular balki o'zi ham dinozavrdir. Masalan, to'tqushlar maniraptoranlar deb ataladigan terapodli dinozavrlar turkumidan kelib chiqqan bo'lib, ular orasida aviraptozavrlar, troodontidlar va dromeozavrlar ham bor. 10800 dan ortiq zamonaviy turlarga ega qushlar umurtqali hayvonlarning eng xilma-xil guruhlardan biri hisoblanadi. Va agarda siz ko'chada qaysidir qushni ko'rayotgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan ko'z oldingizda dinozavr. Shunaqa gaplar, texnoshpazlar, sizga dinozavrlar haqida va ular mavjud ekanligi haqida qandaydir isbot bera oldik degan umiddamiz. Videoni qandaydir foydasi tegdi degan umiddamiz. Va agarda video sizga qiziqarli va argumentlarga ega deb tuyulgan bo'lsa, do'stlaringiz bilan bo'lishib chiqish esingizdan chiqmas. Iloji boricha agarda oringizda o'qituvchilar bor bo'lsa, o'quvchilarga ham ko'rsatib o'ringlar. Bo'lmasam ularning miyasiga har xil bo'lar bo'lmas, kerak emas yolg'on ma'lumotlarni, konspirologik ma'lumotlarni quyib tashlaydigan odamlar ko'payib ketyapti internetda hozir. Va o'tgan videomizni ham mana shu videoga qo'shimcha sifatida ko'rish esingizdan chiqmasin. Narsalarning yoshini aniqlash haqida videomizda yana bir marta abotta uje chiqmaydi havolasi. Videoni tagida topsangiz bo'ladi. Yoki mana shu video tugagandan keyin ma'lumot chiqib keladi. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Backstage. Корабли лавировали, лавировали, да не вылавировали. Корабли лавировали, лавировали, да не вылавировали. Aha, pastroqqa qo'ying. Keling, tepas. Aha. Oldindan dinozavrlar mavjud bo'lganini bilishmagan-ku. Qaysidir payt ana shu kashfiyot ochilgan. Ana shu ma'lumot aniqlangan. Алло. Айза, здравствуйте. Сегодня я сниму. До 6. Да. Хоп, хоп. Hali anaqa. Sovet davrida yashashgan-da ular. U karcharodontozavrlar. Karcher. O'shani qo'yib yuboringlar, karcherni qo'yib yuboringlar. U U karcharodontozavrlar. Bitta salfetka olib berasizmi vannadan? Ammo men bekor etdim shu narsani. Такой микрофон бросил. Микрофон ташаварни. 10800 дан ортиқ, а, ўша бу яққа қараш керак экан.